Voy, siz o'tirmaysizmi? Yo'q, men o'zim ketaveraman. Sen boraver. Yo'l-yo'lakay tashlab qo'yardim sizni. Yo'q, men o'zim yo'l-yo'lakay qiladigan ishlarim bor. Sen ketaver. Xo'p, o'tirsangizchi, erkin ekan, nima uchun nozlanasiz? Olib borib qo'yardim o'zim. Men senga ketaver deyapman. Nega tushunmaysan gap? Ko'paytirib. Xo'p, uzr. Salom ishq. Negadir shu kunlarda boshqachasiz. Hatto bugun zalda uxlabsiz. Menga mehringiz yetishmayapti. Jin ursin. Tushunmadim. Kundan kunga bu qiz meni o'ziga tortyapti. Chakkimassan, qurbaqa xonim. Ha, yigitni guli. Iya. Assalomu alaykum ona. Ha? Ha, endi O'zingni shunchalik past ko'rdingmi deymana? oyijonim, nuqul qayerdandir paydo bo'lib qolaverasiz. Sen shunaqa o'zingga past qarab yurganingdan keyin paydo bo'lib qolaveraman-da. Ha, o'zim onajonimda. O'zimni rashkchi onajonim. Nima? Rashkchi? Albatta. Qani? Boraqa, ishingga bor. Boraqa. Yaxshi qol. Uxlanib qaramasdan. Paka. Paka. Xayr. Malaku. Ay kelin. Tez supurib uyga kiring, ha? Xo'p. Sut, qatiq. Keyin Madina. Ye, o'zingmisan? Ye, Madi, o'zingmisan? Ha, o'zimman. Shu yerga kelinchak bo'lib tushdingmi? Sanjar aka, iltimos, keyin gaplashamiz. Hozir bu yoqdan keting, iltimos. Ye, singlim yomon ham chiqding, ha? Erka tegib biroz ham aytmabsan, ha? Meni bir chaqirmasang ham uyda ota-onamizni o'ylamadingmi? Axir ozmi ko'pmi o'zimiz boqdik seni. Non tuzimizni yeb katta bo'lding. Ular senga nima yomonlik qilishdi? Bilsang, o'ziyakku yagona jigaring amaking bo'ladi. Begona emas-ku. Siz noto'g'ri tushundingiz. Men kelinmasman bu yerda. Men bu yerga ishga kelganman, yordamchi bo'lib kelganman bu yerga. Ana men o'zim eshitdim-ku kelin bola deganlarini. Adashib ketdilar-da. Aka, siz hozir iltimos keting. Shoshma, sen yolg'izgina oyingni aldab bu yerda o'qishga ketdim deb kelin bo'lib yursanmi? Ya, singlim. Kim bilan gap sotyapti u, ha? Shu yerga oqibat shu bo'ldimi? Aka, unaqa emas. Iltimos, hozir keting. Uyda hech kim Kelin? Tinchlikmi? Bu yerda nima bo'lyapti o'zi? Xudo xola yaxshimisiz? Uydagilar yaxshimi? Pochcha bilan hammasi yaxshimilar? Men Madinani yoshlikda birga o'sgan amakivachchasi bo'laman. Kelin,
Tezroq uyga kiring. Sizga gapim bor. Xolajon, o'tinglar. Sut qattiq qolmaysizlarmi mabodo? Aka, iltimos, faqat shoudan keting, iltimos. So'ragan pulingizni beraman. Faqat hech kim gapirib o'tirmang. Keyin ko'rishganda hammasini gaplashamiz, xo'p? Bo'pti. Indamay shunaqa joylarga erga tegib o'yganini qara. Loqal 1 litr sut bo'lsa ham olsa bo'lardi. Yomon pismi qiz chiqdi-da shu bachcha ham. Malaku! Keling, Jasurjon. Xorma endi. Salomat bo'ling. Do'da. Menimcha bu yog'iga birga ishlaymiz shekilli. Ha, xabarim bor. Kecha Ahad aka telefon qilgandilar. Sizni boshqaruvchilar qatoriga qo'shdilar. Tabriklayman, Jasurjon. Rahmat. Ahad akani o'zlari qayergadir ketyaptilarmi? Shunaqami? Ha, ular dam olgan ketyaptilar. Ha, bilasizmi, Jasurjon? Boshqaruvni oldim degani bu hamma narsaga ruxsat degani emas. Ayrim narsalarga, aniqrog'i siz bilan gaplashgan narsalarimizga akangizni va Ahad akamni imzolari kerak bo'ladi. Sizda esa unaqa huquq yo'q. Faqat ichki boshqaruvdagi hujjatlarga ruxsat bor. Tushunmadim. Dadam menga unaqa demagandilar. Ular menga boshqacha tushuntirgandilar. Bilmadim. Menga shunaqa deyishdi. Tushunarli. Ular meni hali ham yosh bola deb o'ylashar ekanda. Bilmadim, bo'lsa bordir. Bu endi o'zlaringni o'zaro munosabat deylar. Bo'pti aka. Keyin xotirjam gaplashamiz. Menga ruxsat. Ha, majlisga kech qolmang. Xo'p. Roma, majlisxonaga chiqdim. Eshitaman. Assalomu alaykum do'stim, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Bir xola so'rab qo'ydik. Kim bu, tanimadim? Yaxshi emas, bir kunda tutungan ko'kalarni unutib. Axir kecha meni ziyofatimni bugun tanimasang uyat bo'lar endi. Oppo. Shu yetmay turdi. Qayerdan topdin? Bo'ladi aka. Eshitaman, gapiravering. Endi esladingizmi? Ish qilib tanidingizmi? Boshqalay bosh. Ha? Mehmon qilib, endi minnat qilgan telefon qilyapsizmi? Yo'q. Xo'p, tezroq gapiring, nima xizmat? Band edim. Endi bir xola so'rab qo'yay degandim endi. Mabodo endi kechigidan yana kerak bo'lib qolsa, xizmatingizdanmiz do'stim. Xohlagan payt shunda bir og'iz telefon qilsangiz bo'ldi. Aka, biroz band edim. Keyinroq qorsam bo'ladimi? Mayli, faqat qoring qaytib, xo'p? Men qayerdan topdi ekan bu meni? Mayli. Bilmadim. Hali tashxis natijalari chiqmadi.
Ha, albatta. Bu yerdan chiqib albatta boraman. Bo'pti, xo'p. Ahmedov Erkin sizmisiz? Ha, men. Natijalaringiz tayyor bo'libdi. Doktor qabuliga kiramiz. Maylimi ko'rsin? Doktor qabuliga kiramiz, o'zlari tushuntiradilar, xo'p? Eshitaman boshliq. Ke. Qalay? Bizni Shahzodaga mahsulotlarimiz ma'qul keldimi? Men buyurgan ishni bajardingmi o'zi? Ha boshliq, xavotir olmang, hammasi joyida. Ha, kecha 7-osmonni ko'rib keldi. Yashavor. Faqat ehtiyot bo'linglar. Qarmog'ingdan chiqarib olmang yana, tushundingmi? Tushunarli, xavotir olmang. Majlisga 10 minut qoldi. Hammani chaqirib kirsin. Xo'p bo'ladi, kelishadi. Boraman. Xo'p. Shu arizani yozgan paytim ishdan bo'shab ketishim kerak edi. Nimaga rozi bo'ldim? Mumkinmi? Iya, Nargizaxon, keling, marhamat. Qalaysiz, ishlar bilan charchab qolmadingizmi? Rahmat. Qani, marhamat, o'tiring. Yo'q, rahmat. Kechagi hujjatlarni olib kelgandim. Ko'rib bersiz. Bosh sahifasini noto'g'ri qilibsiz. Bu hujjatlarni ham boshqa dokumentga qo'yish kerak. Nargizaxon, o'tira qoling, marhamat. O'tiring, o'tiring. Men sizga hozir hammasini tushuntirib beraman. Nargizaxon, men sizga hozir o'zim hammasini tushuntirib beraman. Tushunaman, bizning ish juda ham mas'uliyatli. Agar oiladami, ishdami qiynalayotgan bo'lsangiz, men taklifim hali ham o'z kuchida. Sizga uylanishga tayyorman. Bilsiz egar, meni ham taklifim o'z kuchida. Arizam ko'rib chiqarsiz. Siz hozir gaplarimni diqqat bilan eshiting. Siz yengil turdagi saratonga chalingansiz. Hozirda bu kasallikka qarshi yaxshigina natijalar ham bor. Hattoki bu kasallikka chalingan bemorlarning 2 qismi kasallikni yengyapti. Bundan buyoqqa siz bizning nazoratimiz ostida bo'lasiz. Xudo xolasa, ko'rmagan deb ketasiz. Aytingchi, doktor. 3dan 1 qismichi ularning taqdiri nima bo'lyapti? Menga qarang, hali yosh ekansiz. Sizning organizmingiz hali kuchga to'la. Unaqa tushkunlikka tushmang.
Yaqinlaringizdan kimdir bormi? Telefon qilib chaqirtirsak. Yo'q. Nima gapingiz bo'lsa, men o'zim bilan gaplashing. Lekin bizga biror bir yaqiningizni telefon raqami kerak. Doktor, iltimos, menga yana ozgina vaqt bering. Hali oldingizga kiraman. Mayli. Uzr. Bezovta qilib qo'ydim shekilli, a? Menga qara, vaqt soating tugadi. Qani, bu yerdan bir tuyog'ingni shiqillatchi. Opa. Haligi men Bo'ldi. Seni shuncha eshitganim yetadi. Qilgan ishimdan pushaymon bo'lmasimdan tezroq ket. Ushla narsalaringni. Bo'l. Xo'p. Bo'la qol. Yo'q, oyijon. Osonlikcha ketib bo'lmam. Nimadir qilish kerak. Dadasi? Kelib qoldingizmi? Xo'p. Tezroq keling, ovqat tayyor. Ungacha kuzib turamiz. Xo'p. Men ishdan ketmoqchiman. Lekin buni iloji yo'q. Men sizni ishdan bo'shatolmayman. Buni endi menga qizig'i yo'q. Mana bu arizam. Sog' bo'ling. Sen ozgina ishlab tur. Ertalab haqiqatan qizishib ketdim. To'g'ri aytasan. Bir-birimizga suyanadigan vaqt hozir. Kelajagimizni axir o'zimiz quramiz-ku. Menga qara o'z umringni hisobot tayyorlaganmisan? Nima bu maynovchilik? Agar oiladami, ishdami qiynalayotgan bo'lsangiz, men taklifim qalay o'z kuchida. Sizga uylanishga tayyorman. Charchadim. Eshityapsizmi? Hamma narsadan charchab ketdim. Himoya qilaman degandingiz, har doim oldingda bo'laman degandingiz. Ishlatmayman degandingiz. Qani nimaga yonimdamasiz? Nimaga yonimga olmayapsiz? yoki xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin. Apparat Bo'ldi. Bugundan boshlab ishga bormayman. O'lsam o'laman. Lekin bu yerda ishlamayman. Xullas, men hammasini o'ylab ko'rdim. Men ishdan bo'shamoqchiman. Tinchlikmi? Nega? Sizga hamma narsa osonmi? Boshida mehr ko'rsatdingiz, sovchi jo'natdingiz. Endi bo'lsa, hech narsa bo'lmagandek yengil qo'yib yuboryapsiz. Loqal bir marta ahvoling yaxshimi deb so'radingizmi? Hech bo'lmaganda menga vaqt ajratdingizmi? Chunki tan oling, siz uni hali ham yaxshi ko'rasiz. Sani esing joyidami? Uni boshda eri bor, bolasi bor. Sen haqiqatan ozroq dam olishing kerak menimcha. Dam olmoqchi emasman. Sizdan butkul ketmoqchiman. Zaynab,
Zaynab, shoshma. Hozir. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi o'tiribsanmi? Ha. Mani go'zalim zerikib qolmadilarmi? Ha, nechuk? Bu og'zingiz quloqingizda. Hozir aytib beraman. Shoshmay tur, zo'r xabar bor. tinchlikmi? Kemam yo'q o'tirgin. Qani o'tir. Ana. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Gapiring. Xullas, biznes ideya ham o'xshab turibdi. Yaqinda juda ham boyib ketamiz. Lekin ozroq pul yetmayapti. Mashinamni sotdim. U ham kamlik qildi. Bu ishni sherikchilikda ochaman deb yurgandim. Sherik ham topildi. Faqat 50-50 tikamiz deyapti. Mashina ham o'lgur arzimagan pulga ketdi. Hozir o'rtog'im mashinasida keldim. Qancha yetmayapti? Mashinamni sotdim deyapsiz-ku? Yo'q, bu kattaroq ish-da. Agar shu ish o'xshasa boyib ketardik. Mayli qo'yur. Nasib qilmagan ekan. Boshqa narsa o'ylab toparman. Bosh omon bo'lsa, do'pi topiladi deydi-yu. Mayli, esingdan chiqar. Lekin yaxshi soqqa keladigan ish edi-da. Mayli, afsus. Boyib ketardik. Mayli. Mayli. Tinchgina boshqa narsa qilaman. Menga qarang. Mani mashinamni sotsak-chi? Agar yetmasa, menda yana ozroq pul bor. 10 mingcha chiqib qolsa kerak. Hayotim, sendan qanaqa pul olaman axir? Bularni hammasiga o'z mehnating bilan erishgansan-ku axir. Bo'ldi, bu mavzuni unut. Men ham bu biznesni unutaman. Tinchgina. Unutaman bu biznesni. Yo'q. Unutmayman. Agar olmasangiz, men xafa bo'laman. Tushundingizmi? Men hozir puli bilan mashinani kalitini olib tushib beraman. Bugunoq shu ishni hal qilmasangiz, men sizni uyga kirgizmayman. Yo'q, Lekin begona yo'q. Men hozir. Men ayol kishidan pul olmaganman-ku. Shartmasdi-da. Balki kerak emasdir, qo'ygin endi. Meni xijolat qilyapsan-da. Bo'ldi, ovozingni o'chir, joning aynib qolmasin. Mayli, o'zing bilasan. Jonim. Qanaqa bo'lar ekan? Xo'sh, xo'jayin, nima gaplar? Ne bunaqa kayfiyatsiz o'tiribsiz? Atrofimda yaqinlarim menga ishonishmas ekan. Nima qilaman bu yerda yurib? O'sha yaqinlarning orasida men ham borman shekilli. Qani gapir, nima bo'ldi yana? Aka, sizlar dadamlar meni ustimdan kulmoqchimisizlar? Menga qanaqa boshqaruv huquqi berdinglar bu yerda? Ya'ni farrosh saylab, guruchchilarni ishdan olish, faqat shumi? Men dadam bilan hammasini gaplashib qo'yganman. Sen oldin ishlarni yaxshilab o'rganib ol. Keyin sal jiddiyroq ishlarga o'tasan. Ya'ni sal mas'uliyati ko'proq. Ishlarga aralashsang bo'ladi. Tushunarli. Lekin senga hozir tajriba kerak. Agar yaxshilab o'rgansang, hamma huquqni senga ishonib topshiramiz. Xo'p, unda ruxsat bering aka. Yo'q, ukajon. Hozir unaqa qila olmayman. Ke bo'pti. Seni ham shashting sinmasin-da. Senga 7 kun vaqt beramiz. 7 kun vaqt ichida hamma kirdi-chiqdilarni o'zing hisoblaysan va menga hisobot tayyorlaysan. Agar hisobotlaring hammasi yaxshi bo'lsa, kamchiliklaring bo'lmasa, demak senga ishonishimiz kerak. Kelishdikmi? Bundan oson ish bor ekanmi? Kelishdik. Bo'pti. Mayli. Omad.
Kayfiyating ko'tar. Yaxshi aytib oling. Yaxshi ishla. Erta kech qolmagin, xo'pmi? Bo'ldi, ketaver. Assalomu alaykum. Tinchlikmi, qizim? Amaki, Nega bunaqa o'tiribsan? men ketayotgandim. Tushunmadim. Qayoqqa? Mana qara. Bu adolat bilan hisob-kitob qildinglarmi? Ha, Nega unda uydan ketayotganingga yig'lab ketyapsan? Sababi nima? Yo pulingni kam berdimi? yo'q, unaqa emas. Hammasi chiroyli bo'ldi. Hatto kiyimlarni ham berib yubordilar. Nimaga unda bunaqa holatdasan? Uyda bemor oyim borlar. Shu oyimni boqaman deb ertalabdan kechgacha ishlardim. Lekin bo'lib o'tgan voqealar umuman olganda taqdirim bunaqa bo'lishini bilmagandim. Ertalab shu yerlarni supurayotganimda qarindoshimni ko'rib qoldim. Men shu xonadonga kelin bo'lib tushganimni eshitibdilar. Rosa qattiq gapirdilar. Agar bu voqea oyimga yetib borsa, ko'tara olmaylar. Shunga boshim qotib qoldi. Gap bu yoqda degan? Mayli, amaki, sizni ham boshingizni qotirdim. Shoshma qizim. Qo'ychi. Men bir adolat bilan gaplashib ko'raman, xo'pmi? Sen ungacha mana shu yerda yashab turasan. Kelishdikmi? Xo'p. Chunki bu bo'lib o'tgan voqealardan hech qanaqa sani aybing yo'q, ona qizim. Ha, onang bunaqa holatda bo'lsalar, balkim bo'lgan ishlar bu yaxshilikka bo'lgandir, ha? Mana qara. Boshqa aybing yo'qmi? Yo'q, yo'q. Bo'ldi. Unda nima? Men o'g'lim bilan gaplashib ko'raman. Balki hali ko'rasan. Hammasini chiroyli hal qilarmiz. Qani ichkariga kirchi. Kel. Mana. Ha, ona qizim. Menga berchi. Qani yura qol. Qani? Yur ona qizim, ha, barakalla, barakalla.
Alo. O'rtoq, yaxshimisan? Ha, nima gap? Ha. Qayerda yuribsan? Uyga ketayotgandim. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Bir joyda o'tirgandek. Mabodo kelmaysanmi? Yo'q, menimcha borolmasam kerak. Nega kelmaysan? Tinchlikmi? Hozirroq mazam bo'lmayapti. Ye. Uyga bormasam bo'lmaydi. Ha, buni davosini bilaman-ku. Kecha ulfatimiz kelgandi. Zo'rdan boryapti. Hoppa, zo'rdan deysanmi? Ha. Kechagina davom ettiramiz. Nima qilibdi? Bo'ldi, boraman unda. Zo'ridan bo'lsa. Hop, bu boshqa gap. Kelguningcha u bu narsa buyurtma qilib turamiz. Bo'ldi, xo'p. Hozir boraman. Bo'la qol. Dugonajon, bu darajada osongina voz kechasan deb o'ylamagan ekanman. Charchadim, tushunyapsanmi? Men qachongacha suymagan insonga suy kelaman. Senga bir maslahatim bor. Nima maslahat? Sen avval u qizni eri bilan uchrashgin. U bilan kelishib ol. Xotining meni baxtimga to'sqinlik qilyapti, de. Men uni erini qayerdan topaman? Hatto ko'rmagan bo'lsam. Uni erini men taniyman. Ular menga sovchilikka kelishgan. Nima? Ha? Nafosatni eri senga sovchi jo'natibdimi? Jinnimisan? Nimalar deyapsan? Uni ukasi ham bor ekan. Pismoq. Shunaqa demaysanmi? To'y qachon? Qanaqa to'y? To'y bo'lmaydi. Xullas, buni tarixi juda ham uzun. Oilaviy gap. Men senga Nafosatni erini topib beraman. Eshit. Tushuntira oldimmi? Hammasiga o'zing aybdorsan. Yo'q dadasi, siz o'ylamasdan gapiryapsiz. Bu qizni bir balosi bor. Ertaga boshimizga balo bo'ladi. Menga qara. Nima bo'lgan taqdirda ham bu o'yinni o'zing boshlading. Menga qara. Birovni ko'ngli bilan o'ynashish shunchalik oson bo'lib qoldimi senga? Axir bechoraning onasi kasal ekan deyapman. Agar bir narsa bo'lib qolsa, qarg'ish sen bilan menga tegadi. Mani oilamga tegadi. Tushuntira oldimmi? Dadasi, o'zingizni bosing. Siz bu qizga ishonavermang. Bu qiz nima bo'lishidan qat'iy nazar, bugunoq bu uydan yo'qotaman. Onasi kasalmi, boshqami? Bu meni muammoim emas. Meni umuman qiziqtirmaydi, ketaversin. Bo'ldi, qil adolat. Gap tamom. Vassalom. Men bu mavzuga boshqa qaytish xohlamayman. Mana shu qiz safarga borib kelguncha mana shu uyda yashaydi.